Allah nimani amanat qilib bersa, o'sha amonatning vazifasi bor. Amonatni qabul qilib olgan inson o'shanga nisbatan qanday munosabatda bo'lishi shariatimizda belgilab qo'yilgan. Agar to'g'ri munosabatda bo'linmasa, amonatga xiyonat qilgan inson xoin deb baholanadi va jazosini oladi. Amonatlarning eng kattalaridan biri esa bu farzandi zurriyat amonatidir. Qanday munosabatda bo'lishimiz kerak? Avvalo tug'ilgandan keyin quloqlariga azon iqomatlar aytiladi, tanglaylari ko'tariladi sunnatga muvofiq, go'zal bir ma'noli ism qo'yiladi. Undan keyin imkoni bo'lsa aqiqa sunnat to'ylarini qiladi, imkoni bo'lmasa qilmay qo'yaveradi bu narsani. Bu moddiylik narsa, imkoni borlar uchungina buyurilgan xolos. Eng asosiysi tarbiya. Ming afsuslar bo'lsinki, bizda ko'pincha moddiyatga e'tibor berganligimizdan aqiqa to'ylari, sunnat to'ylarini nihoyatda bir katta shodiyonalik bilan o'tkazib, odamlarni yig'ib, jamlab, ajoyib bir ziyofatlar beramiz-u, asosiysi tarbiyaga kelganda suskashlikka yo'l tutamiz. Tarbiya borasida yaxshi e'tibor bermay qo'yamiz. Ana undan keyin shikoyat qilishni boshlaymiz. Men oq yuvib, oq taradim. Halol mehnatim, peshona terim bilan farzandimni yedim, ichirdim, boqdim, katta qildim. Endi esa meni tashlab ketyapti, qaramayapti farzandim deymiz. Ha, bu farzand menga keksayganimda qarasin degani faqat yedirib, ichirib qo'yishdi, kiyintirib qo'yishdi o'zi bilan bo'lmaydi-da. Uning qalbiga mehr degan narsani bera olish kerak-da. Qush inida ko'rganini qiladi deydilar xalqimiz. Siz ota-onangizga qanday mehr ko'rsatsangiz, shuni ko'rib o'sib unib borayotgan farzandingiz kelajakda sizga undan ham ko'ra ko'proq mehr ko'rsatadi. Ammo siz ota-onangizni jerkib tursangiz, "Hech shu otam ham keksayib bir mijg'ov bo'lib qoldilar-da. Ya ona jim o'tiring, bo'ldi, bu yoqni o'zim bilaman-ku. Ha, men ham yosh bola emasman, axir mana shuncha bir etak bolalarim bor. Palon joyda, katta joyda ishlasam, qo'limda 200 ta odam ishlaydi. Ya qo'ymasa ekansizlar, siz ham ona, ota, jim o'tiringlar." degan muomalani qilsangiz, farzandingiz shuni ko'rib turibdimi? Ertaga sizda bundan battarroq muomalada qaytaradi albatta. Qaytarmasdan qo'ymaydi. Agar siz har kuni ota-onangizga ta'zim bajo keltirib, hurmatini joyiga qo'yib, nima istaysiz? Qayerda dam olasiz? Nima olib beray onajon? Duo qiling, ishga ketyapman. Ishdan kelganda quruq qo'l bilan kirib kelmasdan, qo'lingizda bir narsa bilan kirib kelib, farzandingizga bermasdan onangizga bering. Farzandingizga bermasdan otangizga bering. Farzandingiz shuni ko'rib ko'z o'ngida shu narsa qolsin voqiylik uning xotirasida. Kelajakda katta bo'lganda u ham xuddi shunday qiladi. Farzandidan ko'ra sizga, ya'ni ota-onaga ko'proq mehr bera boshlaydi. Qush inida ko'rganini qiladi-da. Ularga ilm ma'rifat berish kerak ekan. O'zimiz erisholmay qolgan ko'plab orzu havaslarimizga, amalga oshira olmay qolgan loyihalarimizni amalga oshirishda biz farzandlardan foydalanishimiz kerak. O'zimizning qisqa umrimiz ulgura olmaymiz farzandlarning g'ami bilan. Agar farzandlarni to'g'ri tarbiyalasak-chi, biz orzu qilgan cho'qqilarga ular erishadi. Buning uchun esa ularga ilm-ma'rifat o'rganishiga shart-sharoit yaratib berishimiz kerak.